Assalomu alaykum, hurmatli UzChess kanali obunachilari. Sizlar bilan Kamina Bobur Sattarov. Bugun biz Media Ligada o'tkazilgan ajoyib o'yinlarni tahlilini sizlarga ko'rsatib bermoqchimiz. Dunyodagi eng qadimiy va jozibali o'yinlardan birini, sirlarini ochishga tayyormisiz? Ushbu videolar davomida shaxmatning boy tarixi, undagi qoidalarni kelib chiqishi, afsonaviy chempionlar va ularni ashaddiy raqiblari va shunga o'xshash qiziqarli ma'lumotlarni sizlar bilan birga o'rganamiz. Men Baxtiyor Jumayev, shaxmat bo'yicha sport ustasi, havaskorlar o'rtasida Osiyo chempioni. UzChess YouTube kanaliga obuna bo'ling va shaxmatga doir aql bovar qilmas ma'lumotlarni biz bilan kuzatib boring. Demak, birinchi o'yinimiz Isom TV va Troll Uz o'rtasida bo'lib o'tdi. Oq donalarda Isom TV. E4 D5. Skandinavcha partiya. E4 farzin D5, ot C3. Farzin E5 shoh. Odatda bu shoh berish qaysidir ma'noda nazariyadan raqibni chalg'itish uchun qilinadi. Lekin ikkala taraf ham nazariyani yaxshi biladi degan hozircha unaqa taxminim yo'q. Farzin E2. Farzinlar almashinildi. O'yin boshidanoq endshpilga o'tib ketildi. Ot C6, ot F3. Ushbu vaziyatda balkim raqibga shu zahotiyoq hujum qilib, fil F5 chiqish nisbatan yaxshi bo'lishi mumkin edi. Ot B4 ko'rmay qolsa piyodani tortib olmoqchi. Shoh D1, E6. Mana bu ham passiv yurish. To'g'ri, havaskorlar o'rtasida bunaqangi yurish bo'lishi mumkin, lekin aktiv o'ynashimiz kerak bo'lsa, xuddi mana bu ko'rsatkich kabi filni F5 ga joylashtirib, C2 xonasiga hujum qilishimiz kerak edi. E6, A3, ot D5, fil C4, ot C3, Dc. E'tibor beradigan bo'lsak, yana bittadan sipoh almashdi. Vaziyat taxminan teng. Fil C5, fil E3. Mana bu almashinuv biroz qoralar uchun foydali hisoblanadi. Sababi piyoda E3ga o'tganidan keyin zaif bo'lib qoladi. Shoh E2 o'ynash maqsadga muvofiq edi. Xo'p, bu almashinuvdan keyin ot F6, H3. Hozircha piyodalarni o'zini harakatga olib boryapti. Agarda videoda ko'rgan bo'lsangiz, Isom TV juda ham tezlik bilan o'ynashini guvohi bo'lasiz. Fil D7. Katta rokirovka qilish ilinjida. Shoh E2. Katta rokirovka. Odatda farzinlar bo'lmagan payt shohni E7 ga o'xshagan xonaga joylashtirib, ya'ni markazga yaqinroq turishi eng yaxshi ishlardan bittasi hisoblanadi. Nega desangiz, agarda sipohlar almashinib ketadigan bo'lsa, unda shoh markazga yaqin bo'lsa, bu bitta ortiqcha siz uchun qo'shimcha qulaylik hisoblanadi. Rokirovka albatta rokirovka qo'pol yurish emas, faqat nozik bir tarafi shoh E7 ozgina kuchliroq. Ruhda 1 Rux 8. Mana bu yurishni unchalik ham tushunmadim. To'g'risi, sababi bu vaziyatda odatda filni qochish yoki otni E4ga mana bu yurishlar bilan aktiv hujum qilishimiz mumkin edi. Rux 8, ot E5, Rux E7. Rux D2 yana ot E4 yurishiga qo'yib berilyapti. Ot E4, endi esa Rux D4. Bittaga shoh, bitta shohdan hech kim o'lmaydi. Endi esa ot H5. Mana bu yurish ustunlikni qo'yib yuboryapti. Agarda ot F5 ga yurilsa, qoralarda kichik bo'lsa-da ustunlik hamon ushab qolinardi. Xo'p, ana endi esa hujum D yo'li bo'ylab ko'rib turibmizki, ruhni H dan E7 ga olib kelib qo'yish biroz passiv hisoblanadi va ushbu vaziyatda Troll Uz nomidan o'ynayotgan Umid Gafurov qo'pol xatoga yo'l qo'ydi. F6. Videoda aks etgan ko'rishingiz mumkin, Isom TV juda ham tezlik bilan o'ylamasdan shu zahoti yo'q ot D3 yurib qo'ydi. O'rniga esa ot urdi D7 dan keyin biz ortiqcha sipoh bo'lishimiz mumkin edi. Misol uchun ot D7, rux D7 ga, rux D7, rux D7 ga, fil urdi E6 dan keyin ko'rib turibmizki, ochmasda qolib ketgan rux bizga g'alabani ta'minlab berishi mumkin edi. Ot D3 yurildi. Nima ham derdik? E5, Rux H4. Rux
H4 ga o'xshagan kataklarga joylashishga biroz ehtiyot bo'lish kerak, sababi rux keyin o'yinga kirishi biroz murakkab hisoblanadi. Deylik, ushbu vaziyatda qoralar kuchli yurishni topa olganda, misol uchun fil E8 otni himoya qilib, qayerdadir G5 yurishi bilan ruxga hujum qilaman deyish. Lekin G6 ni otni o'zini qo'riqlandi. Ot C5, fil C6. Yana bir qo'pol yurish. Agarda ushbu vaziyatda Isom tibi biroz o'ylab fil E6 shoh berishini ko'rganida, o'yin taqdiri yana tez hal bo'lishi mumkin edi. Rux D8 urildi. Fil E6 yutuqligini menimcha hech kim shubha qilmasa kerak. Bu rux himoyasiz qolmoqda. Agar fil bilan yopilsa, oddiygina urib sifat yutiladi. Mana bu vaziyatni yutish oson hisoblanadi. Rux D8 urilganidan keyin fil B3. Yana bir qo'pol xato. Agarda ushbu vaziyatda G4 yurilganida ot qochishga majbur, ana undan keyin rux H4 dan qarangki H7 orqali o'yinga kirib ketishi mumkin edi. Lekin negadir rux fil ruxga yo'l ochib qochib qo'ydi. G4 yurishini esa umuman qaragani yo'q. Ot G7 yana o'sha piyoda qaysidir ma'noda qolib ketmoqda. Bu ham qo'pol xato. Ana endi esa vaziyatni qutqarish biroz murakkab. Ot F5, ot E6 shoh. Mana bu shohning o'rniga yana bitta ot bilan F8 dan shoh berib, keyin mana bu piyodani tortib olishga harakat qilish ham yaxshi hisoblanardi. Rux E7. Bu vaziyatda esa ot E7 turish maqsadga muvofiq. Endi esa C7 dagi piyoda qolib ketyapti, lekin raqib u piyodani olmadi. Nega? Agar ursa, katta ehtimol bilan mana bu yurishga otim qolib ketadi deb o'yladi shekilli. Ot E6 dan esa chiqib ketishning imkoni bor edi. Ot C5, B6, ot D3. Bitta piyoda ustunligi bor, lekin piyodalar yaxshi joylashganligi uchun qoralar hozir balansni saqlab turibdi. Ya'ni birdaniga yutqizuq emas. Lekin mana bu yurishlar, ya'ni E4ga o'xshagan yurishlar raqibga imkoniyat beradi. Sababi biz strategik darslarimizda ko'rsatib o'tganmizki, agarda mana shunday bir xil katakda harakatlanuvchi fillar bo'lganida, siz maksimal darajada piyodalaringizni aks holatda, ya'ni filingiz oq bo'lsa, piyodalaringizni qorada qoldirishingiz kerak bo'ladi. E4, ot B4. Mana endi qo'pol xato. Lekin ushbu vaziyatda nimadir bo'ldi-da, tekin turgan sipoh urilmadi. Isom tivi haqiqatan ham juda cheskomda ko'p o'ynagan shekilli, tezlik bilan muhimi o'ynash prinsipida davom etyapti. C6dagi filni urish, bilmadim endi. Taxminan 3 soniya o'ylasa menimcha topda bo'lsa kerak. Lekin ot D5 yurildi. Bu yurishga esa fil D5 urish maqsadga muvofiq edi. Ming afsuski, shoh qochildi-da F6dagi piyoda ketdi. Ot E7, H4. Ana endi esa to'g'ri harakat boshlandi. G4 va H piyodasini oldini to'xtatish qiyin bo'ladi. A4, fil C4. Shoh bilmayman qayerga qarab ketyapti. Ot F5. Ana endi esa G3, biroz ehtiyotkorlik. Fil G4 va oxirgi hal qiluvchi xato fil D7 yurishi bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Sababi fil urdi F5 urilganidan keyin mana bu piyodani hech kim to'xtata olmasligini guvohi bo'lyapmiz. H5. Bu fil qaytmoqchi edi. Ming afsuski, tortib olindi va ushbu vaziyatda Troll Uz Isom tiviga mag'lub bo'ldi. Birinchi turning yana bir ajoyib bahslaridan bittasi bu markaziy uchrashuv deb topildi. Subyektiv va Teacher Azam o'rtasida bo'lib o'tdi. Ular o'rtasidagi bahs juda ham qizg'in kechdi. E4, E5, ot F3, D5. Mana bu yurish ko'proq pulya, ya'ni 1 daqiqalik shaxmatda o'ynaladi. Urildi, ot C3. Ushbu vaziyatda farzan D8 qochgandan keyin shu zahoti yo'q Teacher Azam blunder deb raqibga oshkoralik bilan aytib qoldi. Ya'ni E5dagi piyoda ketdi deb. Lekin subyektiv esa bu narsaga umuman ishongani yo'q. Sababi agar ursa farzan E7 dan keyin chamamda ot qolib ketadi bepul deb o'yladilar shekilli. Lekin bu piyodani urishimiz mumkin edi, hech qanaqa muammo yo'q edi. Misol uchun urildi, bu chiqqaniga piyoda bilan emas, balkim farzim bilan himoya qilish kerak bo'ldi. Ortiqcha piyoda mavjud. Fil C4 yurildi, fil E7, hamon piyoda tekin, ana endi esa urildi. Ot H6, rokirovka.
Ushbu vaziyatda dator yurishi haqiqatdan dolzarb yurish sababi H6-dagi otni tortib olsak, F7-dagi nozik joyidan darcha ochishimiz mumkin bo'lar edi. Rokirovka D3. Ya'ni raqibga bildirmasdan go'yoki hujum qilinmoqda. Fil F6 e'tibor berilmadi. Ot F3, fil C3. Mana bu almashinuv ham unchalik ham yaxshi emas edi. 2 fil ustunligi berildi. C6. Taxmin qilganimday, C1-dagi fil H6-ga hujum qilib turganligini menimcha tichirazam ko'rmadi. C6 urildi, farzin D2. Menga juda ham qiziq tarafi oqlar bor imkoniyatini shu hujumga qaratib, shohni nozik yomon turganligini ko'rib, kerak bo'lsa sipohni qurbon qilishgacha bordi. Mana shu joyi havaskorlikdan professionallikka qarab o'tib ketuvchi shaxmatchilarda ko'proq uchraydi. E'tibor bering. B5, fil B3, fil E6. Urildi. E'tibor bering. Mana bu fil urilgan payti raqib oddiygina AB urib o'ynasa bo'ladi, lekin ot G5 oraliq yurish bilan ko'rib turibmizki, H7dan mot qilmoqchimiz. Farzan G5 urildi, boshqa imkon yo'q edi. Ana endi esa oddiygina ortiqcha farzin. Ushbu vaziyatni juda ham osonlik bilan g'alabaga aylantirdilar. Ruhiya 1, D4, farzin ham eng zo'r joyga joylashdi. Ana endi esa ruhning kirish navbati, yana mot qilmoqchimiz. Va ushbu vaziyatda farzin H6 yurishidan keyin F8 yoki da H7 yoki G7. Mana shu 3 ta katagini bir vaqtning o'zida himoyalanishning imkoni yo'q sabab Tichir Azam mag'lubiyatini tan oldi. Navbatdagi uchrashuv esa shaxmatda juda ham kam uchraydigan holat, ya'ni reper va shaxmat bu umuman bir-biriga mos kelmaydigan soha hisoblanadi. Lekin konsta shaxmat o'ynashni bilishini guvohi bo'lamiz va eng qizig'i o'yin davomida ko'rib guvohi bo'lasiz, bir yurishda konsta yutishi mumkin bo'lgan payt bor. Ketdik. Konsta oq donalarda, yes uzibi qoralarda. Yetori 5, ot F3, ot C6. Ot C3, ot F6. 4 ot himoyasi. Endi bilmadim, bu ikkala taraf bu variantni nomini biladimi, yo'qmi, lekin hozircha shu variant. D3, H6. Chamamda ot G5ga, fil G5ga sakrashi yes uzibiga yoqmayapti. A4, mana bu yurish haqiqiy reperda yurishi. Sababi shuncha sipoh chiqish mumkin bo'lgan paytda piyoda bilan olg'a biz dunyoni qo'lga olamiz deb chorlamoqda. Fil B4 va ushbu vaziyatda hech kim kutmaydigan yurish konsta tarafidan amalga oshirildi. Bu dahshatli yurish o'rtoqlar. B3. Marhamat, C3dagi otni urib qazi qilishing mumkin demoqda. Videoda esa aks etmoqdaki, mayli aka, bir safar kechiraman, bir safar urmay turaman deb imkon berib D6 yurildi. Aslida esa fil urdi C3ni, yes uzibi ko'rganida. Filda 2 himoya qilindi, rokirovka, ot A2. Fillar almashinildi, ana endi esa fil G4. Ushbu vaziyatda umuman keraksiz yurishlardan bittasi yana amalga oshirildi. Agarda konstaga oldinroq tavsiyalarini berganimda menimcha fil E2 yurishini hech qanaqa qiyinchiliksiz topgan bo'lar edi. Sababi ushbu o'yindan keyin biroz tavsiyalar berdim. O'yinni boshida ko'proq sipohlarni chiqish kerak. Og'ir sipohlar, ya'ni farzin, ruh, loji boricha o'ynalmagani maqsadga muvofiq. Farzin E2 qo'pol ravishda yurildi. Odda tor kuchli yurish. Bunga mana 3 taraflama zarba. Farzinda 1, ot H5. Ko'rib turibmizki, farzin ham hujumga qo'shilmoqchi, kerak bo'lsa ot F4dan ham o'tmoqchi. Fil E2, ot F4, hujum davom etmoqda. Rokirovka. Juda ham qo'pol yurish. Na iloj. Konsta bir kunda shuncha shaxmat o'ynaganligini hisobga olsak, yomon emas hozircha. Aslini olganda ot D4 yurishi yaxshigina muammolar tug'dirishi mumkin edi raqibga, sababi e'tibor bering. Yes uzibi faqat va faqat ot G2 yurishini topibgina o'ziga ustunlikni o'tkazishi mumkin bo'lar edi. Aks holda ot E2, fil E2 ga o'xshagan yurishlarga ot urdi E2 bilan bizda ortiqcha sipoh bo'lib qolishi mumkin. Ustunlik beruvchi variant esa quyidagicha. Ot G2, shoh qochadi. Agarda buyuk qochadigan bo'lsa, fil H3, ochib shoh kelmoqda. Mana endi esa farzin bilan qo'shilib hujumga o'tilsa, qoralarda katta ustunlik bo'lib ketadi. Otni himoya qilishning imkoni yo'q.
aytganimizdek ot-yuvchi shoh va farzand ketmoqda. Agarda shoh D2ga chiqsa, unda oddiygina otni tortib olamiz. Endi buni urilishiga farzand G5 shoh majbur bo'lamiz shohni qochishga va farzand urdi G4dan keyin hammasi joyida, ortiqcha piyoda va hujum biz tarafda. Rokirovka qilindi, na iloj bitta sipoh ketildi. Bu safar yes uzibi kechirmadim. Qochgandan keyin esa fil F3 shohning qal'asi buzildi. Endi esa mat qilishimiz uchun faqat farzand kerak. Farzand H4, ot C1, bu ot urildi. Aslini olganda farzand H3 yurishidan keyin 3 yurishda mat qilish mumkin edi. Misol uchun bu katakdan mat qilmoqchimiz. Himoya qilinsa farzand urdi F3 va farzand urdi G2dan keyin mat. Ot C1 urildi, farzand C1, yana ot H3 yurilmoqda. Vaholanki farzand H3 yurishidan keyin oqlar faqat va faqat farzandini qurbon qilibgina o'yinni cho'zishi mumkin. Aks holda boya aytib o'tganimizdek farzand G2 yoki F3 orqali mot qilishimiz mumkin bo'lar edi. Ot H3, farzand E1 konsta himoyalanmoqda. F5 ruhlar uchun yo'l ochildi. B4 piyodalar qayerga ketyapti hozircha noma'lum, lekin birinchi safar o'yin uchun yomon emas. Piyodaga hujum, himoya urildi. Ruh urdi F3. Endi esa eng qiziq pallalariga yetib kelyapmiz do'stlar. Farzand D2, ruh F8. Qoralar hammasini juda ham chiroyli bajarmoqda. Ortiqcha sipoh, hujum qilish uchun hamma obyekt va barcha nozik taraflar topildi. B5 konsta esa o'z prinsipidan qochmoqda. Ya'ni shoh menga kerak emas, o'zimni piyodalarim bilan albatta men farzandga chiqaman deb o'yladi shekilli. Ruh F2 urildi. Yana bittadan almashinuv farzandda bir. Ko'rib turibmizki, farzandga hujum qilinmoqda. Diqqat savol, do'stlar. Ushbu vaziyatda qoralardan boshlab yutquzuq variantini pauzaga qo'yib topishingiz mumkin. Biz esa sizga yes uzubi ushbu vaziyatda umuman e'tiborsizlik bilan ruh urdi H2 yurganligini ko'rsatamiz. Shoh H2 ga esa har doim ham raqibning aytganini qilish shart emas do'stlar. Ot F2 shoh berilmoqda. Lekin shoh beruvchining o'zini konsta farzand urdi H5 qilib ortiqcha farzandga aylantirish mumkin edi. Ming afsuski raqib shoh berayotganligini bildirganligi uchun konsta bu narsaga umuman e'tibor qaratmadi va shoh G2 dan keyin ot urdi D1 va qaysidir ma'noda kombinatsiya o'xshadi. Ushbu vaziyatda esa himoya qilishning imkoni yo'q deb hisoblab, garchi bir yurish oldin yutish mumkin edi partiyani, konsta mag'lubiyatni tan oldi. Navbatdagi partiya esa Zominiy va Murod Rizayev o'rtasida bo'ldi. Bular o'rtasidagi bahsda esa ko'proq piyodalarning o'yin boshidan qo'pol ravishda yurilganligi uchun jazolanganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. E4, E5, F3. Mana bunday ko'rinishda piyodalarni joylashtirmang do'stlar. Imkon darajasida o'yin boshida sipohlar bilan chiqishimiz kerak. Ot C6, B3. Mana yana bitta piyoda yurildi. Fil C5, fil ajoyib diagonalni egalladi. Ot E2, A6. C3 markazni egallash niyatida shekilli. D6. Shu vaziyatda D4 yurilsa hammasi joyida bo'lib ketardi, lekin B4 bu ham tushunarsiz. Fil A7, fil ajoyib diagonalda. G3 yurishiga esa to'g'risi kutmagan edim. H5ga o'xshagan agressiv yurishni Murod aka bajarishiga. H5, fil G2ga esa H4. Hujumni juda ham chiroyli bajaryaptilar Murod aka. G4, H3 ajoyib kuchli yurish. Bu fil qaysidir ma'noda o'zini qurbon qildi. Mirzo Zominiy chamamda filni qochsam, farzand shoh berganidan keyin mot bo'laman deb o'yladi shekilli, lekin ot G3 yurish imkoniyatini ko'rmadilar. Fil H3 esa bekorga berildi, xolos. Ana endi esa oddiygina ruh H3, shohga esa katak ochilmoqda qochish uchun, bittaga shoh. Ana endi esa tekinlarni bir boy chechak, ikki boy chechak qilib hammasini terib olyapmiz. E2ni esa himoya qilish o'rniga filni o'yinga chiqarishni afzal deb hisobladi. Endi esa bittaga shoh va
ruh bilan ortiqcha sipohini ham tortib oldik va hujumga esa hozir fil yetishmaydi turdi. Aynan o'sha fil hujumga qo'shilmoqda. D4 va ushbu vaziyatda Murod Rizayev ruh urdida 2 shoh berganidan keyin Mirzo Zomini tushunib yetdiki, ushbu vaziyatni hech qanaqasiga qutqarib bo'lmaydi, sababi farzin ketmoqda, uni o'rniga material yetishmovchiligi, shoh o'zini juda ham yomon his qilmoqda. Umuman olganda partiya qoralar tarafidan juda ham sifatli o'ynaldi. Yana bir taxtada o'yin bo'linishi kerak edi, ming afsuski Shumoli Xushnudbekka qarshi o'yin uchun o'z vaqtida yetib kelmaganligi uchun texnik taraflama Chumoliga mag'lubiyat qo'yildi. Shuning bilan do'stlar, birinchi tur bahslarimiz tahlillari o'z nihoyasiga yetdi. O'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Qaysi blogger va influencerlarimiz sizga o'zining o'yin uslubi bilan esda qolarli lahzalarni qoldirdi? Sizlar bilan hozircha Bobur Sattarov. Biz bilan qoling do'stlar. Kanalga obuna bo'lib, like bosish ham esingizdan chiqmasin. Shaxmatni bepul, tez va oson o'rganishni istaysizmi? Holda, Uzchess YouTube kanalini kuzatib boring.